Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum tomoshabinlar. Video davomida like bosib obuna bo'lib, kommentariya qoldirishingizdan chiqmasin. Qancha like bosib kommentariya qoldirsangiz, shuncha videoyimiz rekomendatsiya chiqadi. Podelsa qilib bo'lsangiz, guruhga yana ham xursand bo'lamiz. Video davomida sotilgan va sotilmagan hayvon narxlarini bir qator sizlarga obzor qilib o'tib ketamiz. Bugun Andijon viloyati Qo'rg'ontepa hayvon bozoriga keldik. Kun davomida hammalarga alot kashfiyat tilab qolgan holda videoda boshlayapmiz mana. Qo'rg'ontepa hayvon bozoridan. Soat millarimiz 07:58 ni ko'rsatyapti. Qani bo'lsa ketdik. Like bosib obuna bo'lib, kommentariya qoldirishingizdan chiqmasin obunachilar. Suv sathi xos. Kuz keldi chunki. Akalarimiz so'rayapti, dollar kursini ham aytib o'tib ketin deyapti. 1 dollarimiz 12187 so'm bo'lyapti, hurmatli obunachilar. 100 dollarimiz 1,200,000 pashti. Maska taqmasak, chang o'p ketyapti hamma. Og'izga, burunga gapirayotganda chang kirib beryapti. Maska taqib kela olasizlar bu yerga. Qo'rg'ontepa hayvon bozoriga keladigan akalarimiz. Viloyat Qo'rg'ontepa tumanida istirohat bog'ini yonida joylashgan bebi seximizga obunachilar sizlarga taklif qilamiz. Mana shu yerda ko'rib turgan bebilarlar hammasini qilish beradi. Telefon qilib zakaz qila olasizlar. Ekrandagi nomlarga telefon qilsangiz, Telegram raqamlarimiz bor. Bizning kanaldan desanglar, vodiy bo'lib obязательно dastavkalarimiz bor. Video davomini YouTube kanalimizda tomosha qilishingiz mumkin aziz obunachilar. Mana darvozani tagiga ham kelib oldik, xudo xohlasa. Videoda chiroyli qilib obzor qilib o'tib ketamiz sizlar uchun. Sotilganlar narxlarini ko'z so'rab obzor qilib o'tamiz. Mana bu yerda haydovchi akalarimiz chap tarafda, o'ng tarafda mana. Necha puldan bo'ldi akalar? Necha puldan bo'ldi? 2,700,000 bo'ldi. Novosmi bu? Bo'q. Aka necha puldan bo'ldi? Qanchadan? 2,12,000,000ga sotilmadi obunachilar. 2,12,000,000ga sotilmadi. Aka necha pul oldi? Aka necha pul oldi yana bola? 18,000,000ga yana bola sigir. Aka necha pul oldi soliq qo'y? 3,050,000ga soliq qo'y. Novos necha pul oldi aka? Novos qancha bo'ldi? 12,000. Kesalimaga ona boshini. Ikkita novos 12,000,000 bo'libdi obunachilar. Va necha pul oldi aka? 27,000. 27,000ga novos qaranglar kattaligini. Noyim bilan teng ekan. Buru 70 ekan pashti bu novos. Uzoqdan ko'rmay qoldingda chiroyli novosda. Aka necha pul oldi? 100,000 kam 16,000,000 bo'libdi obunachilar. Birinchi tug'ishimikan? Ikkinchisi 100,000 kam 16. Zo'r opti. 15,900,000. Akalar necha puldan bo'ldi? Aka necha puldan bo'ldi? Bizni mashinalar qayerda? Tog'a necha puldan bo'ldi? 17,000,000 uchasi 17,000,000 bo'libdi obunachilar. Novoslar 17,000,000. Qo'chqar qancha bo'ldi qo'chqar akalar? Jalag'i 4 tomonli. 4,400,000 qo'chqar. Necha pul oldi yana bolasiga? Bolasi namos ekan. Necha pul dedi aka? 16,000,000 bo'libdi arzon. Bolasi kam uni orqasidagi. O'ta zo'r narx topdi 16,000,000ga. Bolasi namos ekan, paroda ekan, parodasi yaxshi ekan. Bo'ldi. Aka qancha bo'ldi aka? 11,000. 11,000,000. Bo'g'azmi bu? Qisir ekan 11,000,000 bo'libdi. 11,300,000. 11,300,000. Bolasimi bu? O'zi ekan 11,300,000 o'zi ekan.
Qancha bo'ldi? 2400 ga solib qo'yapti kechki. Ammo to'liq ekan, go'sh bob. To'y bob dedi-yu. Akani menga kiradilar. Qo'chqar qancha bo'ldi aka? Yo, qayerga ekan aka qo'chqar? 4.5 million so'm. 4.5? Ha. 4.5 millionga navbos mana. Bu bo'ldi aka bu navbos. 86 bo'ldi. 8 million 600 ga. Rasa yosh navbos ekan, yurgisi ham kelmayapti. Yo'q, ekan, biyga emas. Navbos qancha bo'ldi? Bratchka, navbos qancha bo'ldi? 7. 7 millionga navbos mana. Qancha bo'ldi aka? Nech pul oldi? 7 million 750 bo'libdi bu narsalar. 11 million 300 mingga. Bunachun. Aka qancha bo'ldi? 22 millionga navbos obunachilar. Qancha bo'ldi aka? Nech pul oldi? 5 million 400 ga navbos. Ana zbosta. Rahmat, yapsamiz. Ana baka. Ha. Navbos kattasini. Ana 8 million 900 ga sigir. Bolasi yo'q. Bittozikan. Aka navbos nech pul oldi? Qanchaga? 8 millionga sotilmayapti. Qaytarib olib chiqib ketyapti. Nech pul oldi yana bola sigaret, o'g'il? Narxi yo'q. Aytmadi narxini. Narxini aytmayapti. Sigirimiz. Bizda ham bor ekan 10 litrga. Narxi yo'q. Nech pul oldi aka? Qancha bo'ldi? 8 million 600 ga olasiz. Qo'ylar nech puldan bo'lib ketdi? Qo'ylar nech puldan bo'ldi? Nech puldan bo'ldi qo'ylar? 4 800 ga 5 ta qo'y. 4 800 ga 5 ta qo'y yapishib ketyapti. 44 xunajini olib chiqib ketyapti. 4 400 ga xunajini. Chiroyli mana. Nech pul oldi navbos? 8 300 ga o'tdi navbosimiz. Nech pul oldi? 10 million dedizmi? 10 million dedizlar? 10 million. 10 million bo'pti obunachilar. Nech puldan bo'ldi akalar? 6 milliondan bo'pti xunajilar. 12 millionga 2 ta. 6 dan. Akalar. 284 oldi. 2 tasi 8 million 400 bo'pti obunachilar. Navboslar mana. Nech pul oldi navbos aka? Tindamaydi. Qanchadan bo'ldi aka qo'ylar? Qanchadan bo'ldi? 22dan. 2 million 200dan qo'ylar mana. Qo'chqorlar ekan hammasi. Aka buni bilmayman nech pul oldi? Qancha bo'ldi aka? Nech pul oldi? Aka nech pul oldi? 13 million bo'pti yana bola sigir. Bolasi xunajin aka obunachilar. Hozir oldida o'tib ketayotgan yana bola sigirlarni narxi qancha desa orqadagi biladi dedi. Orqadagidan so'rasak bilmayman dedi. Bo'ldi tog'a yana bola sigir. 13 million. Bolasi. Onasi mana bolasi kichkina yurmayapti ekan bolasi. Ora qo'liga ko'tarib oldi. 12 million 800 ga navbos. Nech pul oldi aka? 9 million. Qo'chqorlar nech puldan bo'ldi qo'chqorlar? Nech puldan bo'ldi qo'chqorlar? 7.5. 2.5 milliondan bo'pti obunachi. 7.5 milliondan bo'ldimi? Tushunmay qoldim. Navbos nech pul oldi aka? 9 million ga navbos. Aka qo'chqorlar nech puldan bo'lib ketdi qo'chqorlar? 2 million 200 dan qo'chqorlar olibdi mana akalar. Ayda aka boshlar. Ichida. Chiroyli olibdi mana.
Zor optama 2200. Aka neç puldan bo'ldi? 9 milyondan bo'ldi. 9 milyondan bo'lib obunachilar 3 ta nav olasiz. Acha qarta o'ynadi shu. Xush. Nav olasiz. Aka qancha bo'ldi nav olasiz? Mana baylaylik ya. Nav olasiz neç pul oldi nav olasiz? 81,5 bo'ldi. 8 million 150 ga nav olasiz. Ha bo'ldi olyapmiz mana. Mana shu prokalarni salom beryapti mana salom yo'llayapti. Neç pul oldu tağa? 12,5 milyon so'mga. Sigir mana, bolasi, suti bor ekan. Bo'ldi aka, nima bo'ldi? 83 opta. 8 million 300 ga nima hisobda aka? Neç pul oldu aka? Neç pul oldu? Neç pul oldu? 41 4 million 100dan bo'pti ikkovasi. Xunajinlar. 8 million 200ga ikkita xunajin. Bo'ldi xunajin. 6 milyonga mana bitta xunajin olib chiqib ketyapti akalarimiz. Aka soliq qo'ylar necha puldan bo'lib ketdi? 19-30 dan. 3 milliondan 1 million 900 dan ham bo'pti obunachilar. 19-30 dan. Marhabat. Necha pul oldi aka sigir? 11 million. 11 million. 11 million bo'ptimi? 11 million dedim. 12 million bo'pti obunachilar. 17 million dedim bolasi bilan. Tushunmay qolyapmiz-da, gap tez gapirib o'tib ketyapti, past bu yerda baqir chaqir. Mashinani dami ham oz ekan, toshdaylar yurib ketyapti, qitirib-qitirib. Aka, nech pul oldi echki? Ena bola sigir nech pul oldi aka? 11,5. 11,5 million ena bola sigir. Bolasi xunajinmi? Xunajin ekan bolasi. Suti ham 10 litrga yaqin suti bor ekan obunachilar. Bo'ldi akalar? 12 millionga ikkita non bo'lsa olib chiqib ketyapti mana. Obunachilar 18 million 200ga mana non bo'lsiniz. Ha, hali yosh ekanda bu non bo'lsin. Sho'x ekan. Qashlanishini qaranglar. Qanchaga? 30 mingga? U yomon ketdi onani olib olsak. Aka ot necha pul oldi? 14 millionga. Ot olib chiqib ketyapti. Biya otlarimiz aka obunachilar, biya otimiz. 14 millionga. Qanchadan bo'lib ketdi? Sotmadi. Sotilmasdan olib chiqib ketayotgan novoslar obunachilar. Arzon so'rayapti shekilli. 8 milliondan novoslar obunachilar. Aka necha pul oldi bu yana bolami? 25,5 million yana bola sigir obunachilar. Siti mana bora bolasi ekan, novos ekan bolasi. 25,5 millionga bolasini qara, hozirgacha yemar ekan bolasi. Qancha deymiz novos endi? Yo'q. Yana bola sigir sotilmadi. Ketdi. Necha pul oldi kasi? Aka necha pul oldi ustad? Neç pul oldu aka üçtəsi? 3 pul. Bitta ikkita obunachilar. Neç pul oldu üçtə nov aka? 35,5. 35 milyon üçtə nov var. Bu üçüncü sik obunachilar. Bozorda içigə ham kirib oldik obunachilar mana. Katta novoslarni ko'rsatamiz endi. Mana bu katta novoslar. Mana katta novoslarimiz obunachilar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita katta novos bor ekan bu yerda. Nech pulan deyapti akalar bu novosni? Mana shu baqvat ekan, mana yerga tushib ketdi. Oy, aga bitta bloger. Taniganlar, bilganlar bo'lsa bilan. Mana ikkinchi novoslar ekan. Akalar sizlardanmi novoslar? Nech pul deyapti aka? Nech pul deyapsiz sizga? Hozir. Nech pul aka? Nech pul narigi? Nech pul? 33 deyapti. Bumi? Narigi. 33 million ekan obunachilar mana katta novoslar.
sizlarga ham. Bunachilar 30 million kam bor ekan buni ovozimizni. Buni ovozimizni. Buni ovozimizni 28 million qilishyapti ekan bermaydi. Sizlarga baquvat navos ekan bu ham. Tushunib qaldingmi? Navos kattalar ekan ha bunda. 25 millionga sotilib topdim. 25 million. Tarisi. Faqat biz olmaymiz. Bolalarga ham qo'yib olaman. Boshqa bola bo'lmaydi. Ey, qani qani toy bola. Navos va mana yog'och tushib turibdi, mana o'zi baqqan ekan, o'zi qaragan. 25 millionga olinib topdi mashina. Nargisi 25 million 700 dedi. Kilolarni berib, kilolarni ham. Mana ovozlardan bu ham. Ovozdan biz 22 million beryapti. 22 millionga berilmayapti ekan. 40 mingdan живой veska taroziga qo'yamiz deyapti. 40 kilo olaringlar. Ha, bekaga qo'ying. Bu olish deyapti. Obunachilar mana ovoz 25 million 700 ga olinibdi. Bu ovozimiz. Ancha novoz, mana novozlar, ancha kattalari, gigantlari. Bu ancha pul ekan. Bir xulosa kerak. Bu burchak tarafda hamma katta novozlar turadi mana shu yerda. Bunisini qancha deyaptiki? Mana 26 millionga katta novozimiz 21 qilishdi, bermayapti ekan. Bo'shasa beraverar ekan. Zor abi çıktı, zor bak koyup tamam. Üç günlüğün ne olsaydı? 18 milyon kem bırak abone ol. Yine bola sigillerimiz. Bolası ne çıkıldı? Bir haftalı bolası bulan eken. Sıkılın, gariyle sıkılın. Zorun mola eken, çok iyi bak koyup. Tanık. Ayğır otlarımız 15 milyon kem bor ekan obunachilar. Yoshi necha dedi buni aka? Bahorgi 3 yashar bo'lar. Bahorgi 3 yashar bo'lar. Bahorgi 3 yashar bo'lar ekan obunachilar. Telefon nomerini qoldiramizmi? Yo'q, yo'q. Qoldiramiz. Bozor bersang, qancha qilishni bermas? 1.5. 1.5 ga bermasmi? Qo'shilsa bera olasiz, ha? O, 13.5 millionga sotilib tushyapti. 13.5 millionga sotilibdi obunachilar, ayğır otimiz. 3 yaşar ekan bu otimizdan. 20 million so'm kam bor ekan obunachilar bu otimizda. Bu necha yoshda bu aka? 4 yaşar ekan. Qancha qilishni bermayapsiz? 13 millionni tepasiga berilmayapti ekan obunachilar. Qo'shilsa beraverar ekan. 40 mingga mana eshakni olib chiqib ketyapti. O'g'il bolasidan ekan mana, baquvatidan ekan. 40 ming so'mga eshak olindi. Omon qoyili. Biladiz. Bitta abzor qilib ketamiz, chiroyli qilib orqadan oldidan. Mana eshagimiz 40 ming so'm eshak. 2.5 million ekan bola. Mana buni bratishkam olib chiqdi. Mana bratishkam. Ama ülkelerimiz alıp çıkardı ha. Ne iç ülkelerimiz? Lambi uçak dur. Ne 10 milyon kem var mı? Boğaz mı bunlar? 10 milyon kem var eken bunun içinde. Boğaz koyular eken. 2-3 günde tavuk balığı şekilli bu koylar. Tavuk koyuları mı bu? Sağda koyuları dümü var eken. 3 milyonga sotilib turib qo'ylarim obunachilar. Yo'q, dumi bor ekan, dumi. Dumbasi yo'q, dumi bor ekan, lekin qo'chqardi. Ay, nima qilib ketdi-yu? 3 million 100 dan qo'chqarlar olinib turibdi obunachilar. Hammasi bir xil ekan, standart. Zo'r olinib turibdi. Uch million 100 dan.
Ne vardı? 16 milyon. 6. 6'tası 16 milyon bu toplamda. 2'tası oldu da mı? Bunlar 16 milyon bu toplamda bu toplamda. 13 milyon yine bolası gir. Bolası ne olsa ki? 15 litre yaşı var. Ne olsa ne çıplı oldu ne olsa ki? Ne olsa? Hakkı kança oldu? 12 milyon. 12 milyon bu toplamda. 5350 ke nova bas kichkina. Nova bas nechpul oldi? 5.5 million. 5.5 million qopdi mana nova bas kichkinasi. Qanchadan bo'ldi aka? 53. 5300. 3600 bo'lib qolmoqchi. Zo'roq qo'chqarlar. Aka qo'chqarlar nech puldan bo'ldi aka qo'chqarlar? Bular aka 19dan bo'ldi hammasi. 1900dan qo'chqarlar obunachilar. O'ta zo'r naqd topdi, optim oqdi akalar. Mash bola nemozini oling. Ha yo'q ey yana. Nech pul oldi aka? 12 bo'ldi obunachilar. Aka navoz nech pul oldi navoz? 15. 15 million bo'pti navoz. Çıplı oldu aka bu kişinin bu. 3 milyon 700 abunatçıdan. Buna acın aka. Ve koçkar ne çıplı oldu ki? 4 milyon 600 gördün mü? 4 milyon 600. 4 milyon 600 oldu koçkar abunatçı. Milyon. 15 milyon bu iki tatlı. Ona onu bitti. 12 ikincisi 15 milyon bu abunatçıdan. 7.5 milyondan. 7 milyonga Shved obunachilar. Shved eksigerim. Hurmatli obunachilar, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga video azor qildik. Hammalarga rahmat. Kamchiliklar bo'lsa uzr. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.